Ajinlarga qarshi zo'r retsept topdim. Hop deng. Aytdingizmi? Qarang, ajinlar bor-ku. Eng oddiy narsalar. Kundur yelimi bor, ladan deyiladi. Kundur yelimini olasiz. Tasavvur qildingiz, a? Qarang. Kundur yelimini oldingiz, bir osh qoshiq. Bir anavga solsangiz, bir idishga soling. Soldingiz, undan keyin ana uni atirgulni bargi bor-ku, atirgulni bargini damlaysiz. Quyuqroq qilib damlang. Hop deng. Damladingiz, a? O'shani damlagandan keyin o'shani suzib olib, qip-qizil suv bo'lib qoladi. O'shani kundurni ustiga quyasiz. Quydingiz, a? Ko'p-ko'p shunday quyingki, eriydi, kundur yelimi eriydi, eriydi. Shunday quyingki, ustini yopib tursin. Erib bo'tqa hosil bo'lsin. Tasavvur qildingiz, a? Bo'tqa hosil bo'ldi. A? Atirgulni damlamasiga atirgul suvi deyiladi. Вода, розовая вода deyiladi endi. Quydingiz, bo'tqa hosil bo'ldi. Kundur yelimi va atirgulni damlamasi. Ketdimi? O'shanga keyin masalan, bir osh qoshiq kundur bo'tqasidan olasiz, atirgul nimasi qilingan, oldingiz, bir idishga soldingiz. Soldingiz. Undan keyin guruch bor-ku, guruchni talqon qilasiz. Un qil. Рисовая мука deyilyapti bu yerda. Guruchni kukunini, порошок ini oldingiz. Ezilganini, ana ulardan o'tkazib soldingiz. Bir osh qoshiq undan, bir osh qoshiq bundan soldingiz. Keyin asal solasiz. Bir osh qoshiq. Kelishdikmi? Bir osh qoshiq asal soldingiz, aralashtirdingiz. Undan keyin aloy bor-ku. Aloy. Aloyni ichidagi suyuqligini olasiz. Bir osh qoshiq soling. Soldingiz, aralashtirdingiz. Ha? Ana undan keyin har kun bir 20 kechqurun surting. 20 minutga surtib qo'ying. Surtdingiz, a? Keyin iliq suv bilan yuvib oling. Ana yoshi katta onaxonlar, ha? Ajin tushib qolgan. Voy, qilib ko'ring. Qilib ko'ring shuni. Tushundingizmi? Agar atirgul topolmasangiz, ромашка damlamasini ishga soling. U ham zo'r. Qilamizmi? Bo'pti, давай, давай. Keyin ajiningizni ko'rsatasiz. Ketgan до и после ajinlaringizni ko'rsatasiz. Faqat ichingiz qotmasin, aytib qo'y. Arpani qaynatib ichib yuring. Arpani ichiga ana uni слива bor-ku, olxo'rimi, qarolimi, nima edi, o'shani solib, damlab yoki qaynatib ichiga. Ichingiz yumshoq tursin. Вообще zo'r bo'ladi.